Azad Nazar mikrofon oldi Sarvar Usmon. Bugun Amerika Qo'shma Shtatlaridan jurnalist Jahongir Muhammad. Jahongir aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Endi bugun Azad Nazarda Jahongir Muhammad deyishim bilan voqealarni sinchkovlik bilan kuzatib turgan tinglovchilarimiz gap nima haqida ketishini sezgan bo'lsa kerak. Albatta, Shavkat Mirziyoyevni Amerika safari va xususan Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 72 sessiyasida so'zlagan nutqi asosiy bugungi siz bilan suhbatimiz mavzui. Eshitdingizmi yoki o'qidingizmi? Kecha men tomosha qildim, to'g'ridan to'g'ri. Ozgina kechikib bo'ldi vaqtidan, lekin ko'rdim hammasini. Undan oldingini ham ko'rdim, undan keyingisini ham ko'rdim. 17 minut atrofidagi nutq nimasiga e'tibor berdingiz? Nimasi esingizda qoldi? Qaysi gapi esingizda qoldi? Avvalo shuni aytish kerakki, kechagi BMTdagi bahslar kun tartibi boshqacharoq edi. Ya'ni ko'proq Shimoliy Koreya, keyin BMTni isloh qilish, Eron masalasi, mana shu atrofida bahslar asosiy nima edi. Lekin endi bilasizki, haligi nimaga borgan o'zini dardini aytib yig'laydi degan gap bor. Kelganlar hammasi ko'plari o'z masalasida gapirdi. Jumladan O'zbekiston prezidenti ham o'sha masalan Birlashgan Millatlar Tashkilotini isloh qilish kerakligi, uni o'sha o'z vazifasini yaxshi bajara olmayotgani haqida gapirgani yo'q yoki boshqa dunyodagi dolzarb masalalar haqida gapirmadi-yu, ammo O'rta Osiyo haqida gapirdi. Meni eng hali xursand qilgan joyi shu O'rta Osiyoni kelajagini Birlashgan Millatlar Tashkilotida qo'ydi. Ya'ni bu narsa uni yuragida shu O'rta Osiyoni birligi, kelajagi borligini ko'rsatadi. Shu bo'yicha bir rezolyutsiyalar qabul qilishdi. O'rta Osiyoni xavfsizligi bo'yicha rezolyutsiya qabul qilishdi. Mana shu masalada hatto o'sha Samarqandda bir katta anjumanlar o'tkazishdi. Shularni aytgan joylari menga ma'qul bo'ldi. Chunki haqiqatan ham bu judayam haligi dolzarb masala. O'rta Osiyo shunday birlashmasa, qo'lda qo'ldiga bermasa, baribir Rossiya bilan Xitoyni orasida haligi bir kuchsiz, ularga bir siyosiy, hech bo'lmaganda iqtisodiy bo'lmaganda ham siyosiy mustamlaka bo'lib qolib yuraverishi mumkin. Mana shu nuqtai nazardan men uni yuragini tagida mana shundaqangi bir yaxshi niyat bor, kelajakda shu joyda birlashtirish, ya'ni birlashtirish deganda bitta mamlakatga aylantirib yuborishmi, shu aka-ukalarni, qardoshlarni bir dasturxon atrofiga olib kelish degan bir masala borligini. To'g'ri. To'g'ri, Jahongir aka, men ham shunga e'tibor berdim. Chindan ham qo'shnilar bilan aloqalarni O'zbekiston mustahkamlayotganini bemalol aytish mumkin, maqtandi deyish mumkin va to'g'ri maqtanish bo'ldi. Men nutqni sinchiklab o'qib chiqdim va meni nazarimda qandaydir bir o'sha o'tgan bir yillik faoliyati yuzasidan hisobot bo'lib ko'rindi va ba'zi jihatlari bilan Birlashgan Millatlar Tashkilotida o'sha bosh assambleyaga qilinadigan hisobot emas, mamlakat xalqiga berilayotgan hisobotdek tuyuldi bu nutq. Sizda unday his paydo bo'lmadimi? Men uyda shunday uyimizda davra suhbatda men shuni aytdimki, har holda nutqni yozgan odam O'zbekiston xalqiga qarab haligi yilda oxirida qilinadigan bir narsaga o'xshatib yozibdi. Ya'ni buni Birlashgan Millatlar Tashkilotidan o'qiladigan bir nutq emas, ya'ni dunyoviy katta butun dunyoning masalalari nimasida o'zini masalan haligi kichkina mana shu narsani qildik, buni qildik degandan keyingi bir hisobotga o'xshagan. Holanki birinchi marta chiqyapti va qolaversa bir ikkita uchta qo'shnilar bilan ham gaplashgan, ularni ham ba'zilarini fikrlarini bir yerga jamlayapti. Shunday ekan, juda jiddiy masalalarni qo'yish mumkin edi o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotini butunlay qayta qurish bo'yicha, umuman dunyoda o'sha tinchlikni qanday o'rnatish bo'yicha, yoki terrorizmni ildizlari bo'yicha, mana shular bo'yicha juda jiddiy narsalarni aytish mumkin edi. Haqiqat bor narsalarni ham aytdi. Ayni paytda
ayni paytda savol uyg'otgan, yumshoqroq aytganda savol uyg'otgan gaplarni ham aytdi. Keling, o'sha aytgan haqiqatlariga to'xtalaylik, rost gaplarga. Ekstremizm g'oyalari ta'siriga tushib qolgan, to'g'ri yo'ldan adashgan fuqarolar ijtimoiy reabilitatsiya qilinmoqda, ularni sog'lom hayotga qaytarish uchun zarur sharoitlar yaratilmoqda dedi. Menimcha, bu gapning rostligiga qo'shilsangiz kerak. Albatta, endi baribir o'sha harakat qilinyapti. Ilgari masalan deylik, umuman bu sohada juda qattiq haligi siyosat olib borilayotgan bo'lsa, bugun boshqacharoq olib borilyapti. Ya'ni ularni yuragiga bir quloq solaylik, nima uchun shu yo'llarga kirib ketdi, nega adashib ketdi degan narsalarga bir e'tibor berilyapti. Mana bir qanchalari o'sha orqaga qaytarildilar yoki ba'zilari qamoqdan chiqarildilar, ba'zilari mana hattoki qonun qabul qilindi, ularni shu ishga qabul qilmayman deganlarni jazoga tortish bo'yicha Eng muhimi o'sha qora atalmish ro'yxatlardan chiqarildi juda ko'pchilik va yaqinda Shavkat Mirziyoyev o'zi qariyb 90% o'shanday ro'yxatlardan chiqarilgan to'g'risida bayonot berdi. Men yana bir narsaga e'tibor berdim. Qarang, Prezident Mirziyoyev bundoq deyapti: biz oddiy bir haqiqatdan kelib chiqmoqdamiz. Xalq boy bo'lsa, davlat ham boy va qudratli bo'ladi dedi va shu ma'noda shu gap menga Karimovni bir necha bor takrorlagan gapini yodimga soldi. Bizda boylar ham bo'lmaydi, kambag'allar ham bo'lmaydi degan o'sha kommunistcha hammani bir qolipga tushirish siyosati edi. Endi Mirziyoyev bunday deyapti. Demak, yo'nalish keskin o'zgaryapti ekanda. Albatta, endi mana sezdingizmi, o'sha Mirziyoyev aytayaptiki, hatto Karimov davrini o'tmish deyapti, o'tmishni sarqitlari, o'tmishdan qoldiqlar degan gaplarni aytdi. Masalan, o'sha ba'zi narsalar haqida to'xtalganda, jumladan deylik, og'ir haqida gapirganida, demakki, o'sha uni bir qora davr deyapti Mirziyoyevni o'zi. Ya'ni o'sha bir o'shandan qoldiqlar degandan keyin har holda odamni fikriga shunaqangi gap kelib qoladi. Shunday ekan, tabiiyki endi bu narsa menimcha yaxshi, shunaqangi bir nima qilish bu kelajakda umuman burilish sari bir odim bo'lishi mumkin. Endi boyaroq aytdim, yumshoqroq aytganda savol uyg'otgan bayonotlar ham bo'ldi dedim. O'shanday bayonotlardan biri, qarang, xalqaro mehnat tashkiloti bilan hamkorlikda bolalar mehnati va majburiy mehnatga barham berish bo'yicha ta'sirchan choralar ko'rildi deyapti. Endi barham berildi demayapti, lekin ta'sirchan choralar ko'rilgani ham sezilmayapti-da. Sizga unday emasmi? Endi choralar ko'rildi deganda o'sha qarorlarni nazarda tutyapti. Ilgari shunday bir qarorlar ham yo'q edi. Masalan, O'zbekistonda o'sha taqiqlab qo'yildi-da endi shu narsalar. Lekin endi kelgusida barib qadamba qadam amalda. Endi bilasizmi, amalda masalan hozir to'g'ri amalga oshishi qiyin. Endi qachonki endi buni amalga oshishi uchun o'sha paxtani yo 50% yo 70% umuman qisqartirib tashlansa, o'shanda amalga oshadi. Ungacha amalga oshishiga masalan hech kim ishonmasa kerak. Endi o'zini umuman bilasizmi, masalan men Mirziyoyevni Birlashgan Millatlar tashkilotidagi nutqidan juda katta narsa ko'p kutmagandim. Balki shuning uchun ham qoniqqan bo'lishim mumkin. O'zi umuman Mirziyoyevni O'zbekistonga prezident bo'lishida ham men boshida kutgan narsalarimni olyapman. Ya'ni qoniqtiryapti bugungi holatda, bugungi sharoitda va bugungi geopolitik bir nimada maydonda meni qoniqtiryapti. Mana shunday O'zbekiston sharoitida 25 yil chohni oldiga keltirib qo'ygan O'zbekiston sharoitida qadamba qadam harakat qilinmasa juda katta xatolar, juda katta voqealar yuz berib ketishi mumkin. Shu nuqtai nazardan o'ylayapmanki, Mirziyoyev o'sha hozir to'g'ri yo'lda. Shuning uchun ham nutqini ham masalan odamlar ba'zilar nega o'zbekcha gapirmadi deyapti, ba'zilar u deydi, ba'zilar bu deydi, lekin to'g'ri qabul qilish kerak. Masalan, o'sha ruscha gapirib ham xato qilgan emas. Birlashgan Millatlar tashkilotini o'sha 6 rasmiy tildan
bittasida gapirdi. Endi albatta agar O'zbekistonni ichini, O'zbekiston xalqini bir ko'nglini yana bir xursand qilaman desa o'zbecha gapirish kerak edi, lekin bu o'sha katta siyosatchi ekan, ko'proq tashqariga gapiraman dedi. Yani tashqariga gapirsa ham balki buni ham so'rardim bu masalani ham, chunki shu kunda Mirziyoyevni o'sha o'zbekcha emas rus tilida gapirgani juda keng muhokama bo'lyapti ijtimoiy tarmoqlarda va agar Tojikiston prezidenti ruscha gapirganda, Armaniston prezidenti ruscha gapirganda bunday savol paydo bo'lmasdi. Siz aytdingiz 6 ta rasmiy tili bor dedingiz, to'g'ri, o'sha rasmiy tillardan biri rus tili, lekin shunga qaramasdan Imomali Rahmon tojik tilida nutq so'zladi. Va o'zbeklar masalani shundoq qo'yishga haqli. Ya haqli, albatta, men haqsiz deyotganim yo'q, albatta o'zbekcha gapirsa o'sha o'zbeklarni nuqtai nazardan yaxshi bo'lardi, o'zbeklarni ko'nglini topish nuqtai nazaridan va o'zbek tilini yana ham haligi dunyo minbardan mana aytdi degan nuqtai nazardan albatta yaxshi bo'lar edi deyapman. Lekin agar bu endi o'ylagan bo'lishi mumkin, men fikrimni boshqalarga singdiraman yoki darrov chiqib birinchi yiliyoq chiqib masalan haligi o'zbekchilik qilmayman u yerda degan fikrda aytishi mumkin. Esingizda bo'lsa, Elchibeyni Kremlga borib ozarbayjoncha gapirgani bir paytlar Rossiyani judayam jig'iga tegib ketganday, ba'zilari jig'iga tegishi mumkin deb o'ylagan bo'lishi mumkin. Endi buni ham men to'g'ri qabul qilaman, ya'ni bundan juda katta muammo yasamaslik kerak. Insof yuzasidan shuni ham aytib qo'yishimiz kerak. Mana tunov kuni Ostonadagi bo'lgan anjumanda Shavkat Mirziyoyev o'zbek tilida nutq qildi. Xo'p, keling boshqa masala. Boshqa masala. Ijtimoiy tarmoqlarda kechadan beri yana boshqa masala muhokama qilinyapti. Juda qizg'in Shavkat Mirziyoyevni Nyu-Yorkka qaysi samolyotda borgani masalasi. Shunday. Siz uchun qiziqmi bu masala, qiziq emasmi? Yani, men uchun qiziq, chunki juda ko'p jihatlari bilan qiziq. Endi har holda O'zbekiston rahbarini birinchi marta Birlashgan Millatlar Tashkilotiga kelishi, odatda kelgan paytda shunday tushayotgan paytda O'zbekiston deb yozib qo'yilgan haligi samolyotda, ya'ni o'sha mana Amerikada ham shunday Air Force 1 deydi, o'sha birinchi samolyotda turishi har holda bu endi dunyoning siyosatida bir ustuvor bo'lib qolgan narsa edi, ya'ni shu narsa hamma o'rganib qolgan narsa edi. Lekin mana shunday bo'lishi, men o'ylayman bu birdaniga tasodifdan bo'lmagan, buni ham ancha oldinroq rejalangan, chunki Nyu-Yorkdagi o'sha Kennedy aeroportiga keladigan samolyotlarga o'sha yo'l olish yoki qaysi samolyotlarni kelishi, qaysi mamlakatlardan o'tib ketishi bular ancha oldinroq belgilanadi. Demakki, ancha oldinroq belgilangan va bu yerda qandaydir biz bilmaydigan, hozir men hali bu haqda birorta odam biladigan narsani o'qimadim, biz bilmaydigan boshqa gaplar bo'lishi mumkin. Deylik, uni o'sha samolyoti hozir uzoqqa borolmaydigan bo'lib qolgan bo'lishi mumkin, yoki Usmonovni samolyotida juda ham yaxshi sharoitlar bo'lishi mumkin, yoki boshqa masalalar bo'lishi mumkin. Ammo faqat bir narsaga qo'shilmayapman. Odamlar aytayaptiki, bu xavfsizlik masalasi bo'lishi mumkin. Men shunga qo'shilmadim, chunki xavfsizlik masalasi O'zbekistonda allaqachon o'rtadan ko'tarilgan. Mirziyoyev to'la-to'kis butun hokimiyatga egalik qilyapti. Masalan, odamlar aytayapti, bu yerda Inoyatov bor, boshqa gruppada Milliy xavfsizlik xizmati, boshqalar deyapti. Men unga qo'shilmayman, chunki hammasi Mirziyoyevni o'zida qo'lida. Bu nafaqat zihniyatdan kelib chiqadi, balki o'sha sharoitdan ham qolaversa, Rossiya ham bugun Mirziyoyevni orqasida turibdi. U yerdan ham bir keladigan xavfsizlik masalasi yo'q. Xullas, bu yerda bir boshqa maishiyroq masala bo'lishi mumkin. Xo'p, o'zi aslida nutqni muhokama qilayotgandik, yana bitta ikkita savollar bor, qisqa to'xtalaylikda, keyin Shavkat Mirziyoyevni Amerikaga safari bilan bog'liq boshqa tadbirlarga o'tamiz. Savol uyg'otgan narsalardan biri, O'zbekiston shu oyning boshidan milliy valyutani erkin konvertatsiya qilish tizimiga to'liq o'tdi deb bayonot beryapti Shavkat Mirziyoyev. Bunday emas-ku. Masalan,
to'liq o'tdi deganda O'zbekiston fuqarolari bankdan nafaqat so'mni dollarga, balki dollarni so'mga naqd ko'rinishda ham sotib olish imkoni bo'lishi kerak edi. Bunday imkon hali yo'q. Bunga nima deysiz? Endi bu bilmadim endi buni. Har holda men ammo lekin konvertatsiyaga o'tildi. Shundan xabarim bor. Mana shu narsa juda katta voqea aslida. Biz e'tibor bermay, unchalik e'tibor bermayapmiz. 25 yildan buyon butun dunyoda muxolifatda umuman O'zbekiston hukumatini tanqid qiluvchilarning eng asosiy quroli mana shu edi. Konvertatsiya yo'q degan gap aytilardi. Hatto O'zbekiston shuncha rivojlanmayapti, investitsiyalar kelmayapti deyilardi, lekin konvertatsiya boshlandi. Gap mana shunda va bu men o'ylagandim juda ham qiyin bo'ladi deb, ammo lekin mana shunday asta-sekinlik bilan yaxshi tomonga qarab ketyapti. Bu yaxshi. Balki o'sha nusqini yozganlar shuni yozish kerak edi, boshlandi deyish kerak edi, to'g'risini aytish kerak edi. Unda ham hech narsa yutqizilmas edi. Yana bitta tahrir talab bayonot. Odamlarning erkin harakat qilishini cheklaydigan xorijga chiqish vizalari singari umrini mutlaqo o'tab bo'lgan o'tmish qoldiqlari bekor qilindi deyapti. Bunga nima deysiz? Yani qonun qaror bo'yicha endi ular bekor qildi-da. Masalan, kelasi yildan boshlab uni o'rniga boshqa pasport berish haqida qaror chiqdi. Endi qonuniy jihatdan bu bo'ldi. Haligi lekin amalda boy aytganingizdek qonunlar juda ham ko'payib ketdi. Mana qarorlar juda ham ko'payib ketdi. Yaxshi gaplar nihoyatda ko'payib ketdi. Amalda ko'pincha yo teskarisini ko'ryapmiz, yo amalga oshmaganini ko'ryapmiz-da. 25 yil Qulov davrini yomonlab kelib, haykalni ko'rib o'tirganimizdek. Siz endi bugungi gaplar mana siz bilan 20-sentyabr kuni gaplashib turibmiz. Pragada soat 1:30 ga qarab ketyapti. Va bugun ertalabki xabarga qaraganda 20-sentyabr kuni Nyu-Yorkda endigina tong otdi. Bugun, demak, 20-sentyabr kuni O'zbekiston AQSh biznes forumida uchrashuv bo'lar ekan, ikki mamlakat ishbilarmon doiralari. Endi suhbatimizni boshlamay turib aytdingiz, o'zingizdan so'rab bildim. O'sha anchadan beri Shavkat Mirziyoyev Amerikaga borar ekan, Amerikadagi o'zbeklar bilan uchrashar ekan degan gaplar mana anchadan beri yuribdi va suhbatimizni boshlamay turib aytdingiz, Amerikada yashayotgan o'zbeklarni ba'zi vakillari shu uchrashuvga keladi dedingiz. Alohida uchrashuv bo'lmas ekanmi? Endi anchadan buyon alohida uchrashuv bo'ladi degan gap bor edi, hatto men rasmiy xatam olgan edim. Shunaqangi uchrashuv bo'ladi, qanaqa savollar beriladi falon degan. Lekin keyingi paytga kelib 3 kun qolganda aytamiz degan narsa o'rtaga chiqdi va hozir ba'zi biznesmenlar deylik yoki katta tashkilotlarda ishlayotgan yo yigitlar, boshqalar shular bilan gaplashsam, ular mana shu forumga boradigan bo'lishibdi. Endi bu forum ancha rasmiyroq tusda bo'ladi. Ya'ni Mirziyoyev o'sha rasmiy nimasiga kelib, boyagidek gapirib ketadi. Qolganlar boshqa nimalarni ham eshitib, keyin shartnomalar boshqa shunaqa imzo qo'yishadi. Ammo lekin hali ham boyagi inglizchada bir stand by degani bor, tayyor bo'l, shay bo'lib tur degan narsa bor shu o'rtada. Ya'ni kishining kayfiyati bo'lishi mumkin, charchagan bo'lsa charchoqlari yoyilgan bo'lishi mumkin, yoki birorta belgilangan uchrashuv bo'lmay qolishi mumkin. Mana shu o'rtada o'zbeklar bilan ham uchrashmoqchi. Mana shu, ya'ni bu zapasnoy variant deydi ruscha aytganda, shunaqangi odamlar ham tayyor. Lekin hozir bir aniq gap ayta olmaymiz. Yo'q, aniq gap masalan hech kim hozir hech kimda aniq gap yo'q. Hatto shu elchixonani o'zida ham aniq gap yo'q, chunki bu yoqdan bo'ldi, falon soatda uchrashaman degan emas. Ammo lekin shuni ko'p odam istayapti. Ularni o'zini orasida ham istaganlar bor, bu yerdagilarni orasida ham. Bu juda katta istak, shu narsa bo'lsin deb. Ya'ni shu yerda Mirziyoyevdan bir gap kutishyaptiki, bo'ldi endi shu xorijdagilar haqida bir gap kutyaptida odamlar.
balki o'sha yerda aytish imkoni bo'ladi. Aytmagan taqdirda ham birorta savol beradi degan nuqtai nazardan nihoyatda ko'p odam kutayapti. Lekin Mirziyoyev uchun ham bu bir katta imkoniyat. Suhbatni hozir yakunlamoqchi edim, lekin oxirida yana bir savol uyg'otadigan gap aytdingiz. Mirziyoyevdan bir gap kutyapti dedingiz. Nima? Qanday gap kutyapti? Amerikadagi o'zbek. Endi bugun mana 25 yil davomida nihoyatda ko'p odamlar siyosiy quvg'in bo'lgan, chet ellarda yuribdi. Mana bugun to'g'ri qarorlar chiqdi kelishidan oldin. Deylik, chet eldagilarning muammolarini hal qilish bo'yicha ishchi guruhi tashkil qildi va boshqa masalalar bo'yicha qarorlar chiqdi. Lekin uzul kesil, masalan, bir milliy yarash deymizmi yoki umuman shu 25 yil davomida noto'g'ri quvg'in qilinganlar yoki bir turli sabablar bilan bugun borolmayotganlar, kelinglar biz sizlarga quchoq ochdik, endi bitta vatan, bitta millat, bitta xalqmiz, mana endi milliy jihatdan yarashaylik, birga bo'laylik, shu mamlakatni birga ko'taraylik oyoqqa deydigan bir yaxshi gapni kutishyapti-da.